Mana dada, jo'ram keldi. Man keldim eshikdan, sichqon ketsin teshikdan. Yo! Nima ham shafaqat sizga shunday odamlar keladi. Qani, bulbul ovozini eshitaylik qani. Dada, bu как раз sizlar ismlaringizga rep yozib kelgan. Qani jo'ra, bitta ayt. Husni kapak, moshina yo'q, surati g'altak. Xotindan qo'rqadi, yeydi kaltak. Zakritdi. Dushman. Ismat churri, Abdumurri. Nimaga kulasan? Oyog'i kirli. Round. Haqiqatan ham amsa yuragiga yetib bor ekanda buni replar. Ko'raman, ko'ra. Siz oyog'i kiril dedi-ku, yuragimga ketdi. Yomon bo'ldim man. Yana bormi buni bizlara taalluqli bo'lmagan bironta repi? Boshqacha. Короче, hozir yana bitta repim bor. Yaqinda premyera, sizlarga aytib beraman. Yo! Qani? Mani pulim ko'p, ikkalang ochkimni o'p. Hammang kuchuk, man zo'r. Yo, round. Unangning bir yana yuragimga tegdi-da bu. Yomon tegdi lekin hamsiya. To'xtang. Man nima keyin? O'zim uraman.